Mert szétről ott ott a Jász. Ukrán bulgi kilén tolzsin kéri. Kutu turpte. Mane. Rahmat. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Qayerga ekan aka? Robotga aka. Nechun berasiz? Qancha bo'ladi? 20 ming bo'ladi. Bo'ladi aka, faqat uydan olib berib yuboraman ichkaridan. Bo'ladimi? O'tiring aka, joningiz sog' bo'lsin. Ha. Qani ketdik. Qani o'tir, kel. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aytmoqchi aka, agar yo'q demasangiz uyga kiring. Pulni ham olib yuborardim. Bir piyola choy ham ichib ketardingiz. Rahmat aka. Shu yerda kutib tura qolaman. Bir piyola choy ichib keting, ko'cha sovuq bo'lsa. Yuring mulla aka, ovqatga o'nardim. Qanday bo'lar ekan? Qanday bo'ladi aka? Yuring. Yuring. Qani aka, marhamat. Kiravering. Rahmat. Aka, siz bemalol o'tiravering. Hozir men choy damlab kelaman. Ha, mayli. O'tiring aka, bemalol. Xush kelibsiz, xush kelibsiz aka. Rahmat. Xush kelibsiz. Qalay, zerikmasdan o'tiribsizmi? Keliningiz bola bilan ovora bo'lib, choy ham o'zimizga qolib ketdi. aytgancha. Mana aka, rozi bo'lasiz-da. Rahmat aka. Endi men tursam ham bo'lar. O'tiramiz-da aka. Uyga ham boraylik. Tanlashib o'tirardik. Uyga ham borish kerak. Uydagilar ham uxlamay kutib o'tirgandir. Uyni ko'rib oldingiz aka. Xudo xohlasa. Bemalol kelib turing. Mayli.
Hopmayın. Aka? Aka? Nima qilyapsan bu yerda? Butun mahallani boshingga ko'tarib. Orqit bu yerdan. Hozir militsiya chaqiraman, ketmasang. Qanaqa militsiya? Oddiy taksisman. Kaltim qop ketibdi. Bilaman-da men qop ketganini. Sendaqalarni ko'pini ko'rganman. Hozir militsiya chaqiraman, ketmasang. Chaqirsang, chaqiravering. Hali shunaqami? Qarab tur. Kaltim yo'q. Endi o'zingdan. Bu yerda nima qilyapsiz? Assalomu alaykum komandir. Va alaykum assalom. Men taksisman. Men bu uy egalarini uyga chop kelib qo'ydim. Pulni uydan olib beraman dedi. Kirdim, mehmon qildi. Chiqayotganimda kaltim qop ketibdi. Xosta qilasam hech kim ochmayapti. Tushmadim. Aniq shu uy egalarimi? Ha, shu uy. Mana moshlam ham turibdi. Zuru Lekin bu xonadonda 10 yildan beri hech kim yashamaydi. Yashamaydi. Hozir chiqdim, o'tirdik, gaplashdik. Shuni qarang. Thank you.
uning turmush o'rtog'i va 1 yashar bolasi bilan avtohalokatga uchrab nobud bo'lgan. Uy bo'lsa Qora Turdiyevning ukasiga qoldi. Ukasi chet elda bo'lganligi sababli bu uyda 10 yildan beri hech kim istiqomat qilmaydi. Lekin bugungi bo'lgan voqeani boshqatdan o'rganib chiqishga to'g'ri keladi. Hozir siz biz bilan idoraga borasiz. Bu yerda ko'rsatma berganingizdan so'ng sizni qo'yib yuboramiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنا شو يرد أتكن برش مؤمن مسلمان من جايلر جنة أخرى لرابط بوسن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب